Yangi O'zbekiston mahallasida har kuni bir yangilik. Manzilda zamonaviy bog'cha ochildi hamda ekobozor faoliyati yo'lga qo'yildi. Sirdaryo viloyatidan muxbirimiz xabar qiladi. Bugun viloyatda yangi O'zbekiston mahallasi Sirdaryo namunasi deya bot-bot e'tirof etilyapti. Chunki ushbu hududga ko'chib kelgan insonlar uchun har kuni bir xushxabar. Quruq yerdan qad ko'targan bir-biridan go'zal inshootlar, muhtasham o'quv va ta'lim maskanlari hudud qiyofasini, insonlar dunyoqarashini tubdan o'zgartirib yubordi. Bundan 4-5 yil avval mana shu joylarga kelgan odam bu yerlarga qaytib kelgisi kelmasdi. Chunki bu yerlarda sharoit yo'q edi, odamlarning kayfiyati yaxshi emas edi. Qilinayotgan barcha islohotlar ham u qadar odamlarning ko'ngliga yo'l topolmayotgan edi. Bugungi islohotlarimiz, bugungi o'zgarishlarimiz, bugungi yangilanishlarimiz nafaqat odamlarning ko'ngliga yo'l topyapti, balki odamlarning dunyoqarashini mutlaqo o'zgartiryapti. Zamon bilan hamnafas bo'lishga o'rgatyapti. Albatta, insonning to'la shakllanishida maktabgacha ta'lim muassasasi alohida o'rin tutadi. Qishloq qurilish invest mas'uliyat cheklangan jamiyati tomonidan qurilgan 2 qavatli yangi avlod davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti aslida chekka qishloqlarda farzandlarimizning yetuk inson bo'lib voyaga yetishlariga berilayotgan yuksak e'tiborning yaqqol namunasidir. Zamonaviy maktabgacha ta'lim tashkilotining tantanali ochilish marosimida maktabgacha ta'lim, xalq ta'limi vazirlari, viloyat hokimligi va keng jamoatchilik ishtirok etdi. Muassasa to'liq o'yinchoqlar to'plamlari, mashg'ulotlar o'tkazish uchun zarur ko'rgazmalik qurollar, tarqatma va didaktik materiallar, zamonaviy mebel jihozlari, maishiy texnika, oshxona inventarlari bilan to'liq ta'minlandi. Muassasaga 100 nafar bolajon qabul qilinib, belgilangan davlat ta'lim standartlari asosida jarayonlar boshlab yuborildi. Tarbiyachilarimiz 5tadan iborat. Hammasi oliy ma'lumotli tarbiyachilarimiz. Dastur asosida mana bizga maktabgacha ta'limga mana 5ta tashabbusimiz, yo'nalishlarimiz berilgan. Hammasi il qadam dastur asosida 5ta markazlarimiz joylashtirilgan. Yana bir e'tiborli jihat. Bolajonlar ta'lim tarbiya olayotgan bir vaqtda ota-onalarning ish bilan band bo'lishlari, oilaning daromadga ega bo'lishiga ham alohida e'tibor qaratilgan. Shu maqsadda Haqiqat mahallasida savdo xizmatini ko'rsatuvchi yangi zamonaviy eko bozori hamda mahalla guzari bunyod etildi. Unda ayollar va yoshlar temir daftarlariga kiritilgan aholi qatlamlari bandiga ta'minlandi va kasbga yo'naltirish uchun barcha shart-sharoitlar yaratib berildi. Bu yerda temir daftardagi ishsiz ayollar, kam ta'minlangan ayollarni o'quvga tayyorlaymiz. O'quv jarayonimiz 3 oy bo'lib, ularga sertifikat beriladi. Sertifikat bo'yicha ular xohlagan joyda ish yuritishi mumkin. Uyda ham mashg'ulotlar olib, tadbirkorlik qila oladi. Hududlar obodligi yo'ldagi tizimli yondashuv har bir inson hayoti va dunyoqarashini o'zgarishiga, bir-biridan andoza olib, obod maskanlar ko'payishiga xizmat qilmoqda.